kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın. Nazokat, bormisan? Opa. Chaqirib qo'yib, qayerda yuribsan? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Tinchmisiz? Doim bilan zo'rg'a o'tirdim. Voy, teg o'tirmaysiz-a? Ey. Hozir o'tirib turing-mi? Tinchlikmi? Ha, ha, hozir. Hozir, hozir. Voy. Tinchlikmikan? Voy, bolalaringiz yaxshimi? Pocham yaxshilanmi? Yaxshi, ha. Tinchmisiz? O'zing tinchmisiz? Ha, rahmat. Voy, xudoyim. Qo'shninikiga chiquvdim. Ha. Kelishingizni bilmabman. Hali kelmaysiz deb o'yladim. Tinchlikmikan deb kelaverdim. Ha, yaxshi qipsiz. Nima gap bo'lsa, javobmi qivarding? Opa, mana bu omonatingiz. Teginganimiz yo'q, bir so'miga ham. Bu mana emas, bu sana omonating. Oling. Voy. Bu sizni pulingiz. Qarzimga deb berganman-ku. Bilaman, opajon. Oldim deb hisobling. Voy, odam bunaqa xijolat qilmagin. Berdim deb o'yling, bo'ldi. O'zi aytdim. Xo'jayinim ruxsat bermayaptilar deydim. To'g'risi ko'nglim g'ash bo'lib oluvdim. Keyin birog'iz aytib qo'yay, yonlaridan o'tay deb aytsam, jahllari chiqdilar. Qaytarib ber dedilar. Bu pul sizga kerak. Kam ko'zsizga ishlating. Voy. Nazokat, san olsang bo'lardi-ku shu pulni. O'zi necha yil o'tib ketdi oradan. Mayli opa, pul ekan u. Bir amallarimiz. Xo'jayinim borlar, ishlayaptilar. Mayli, dastiga berursin xudoyim. Mayli, mayli. Erini etganini qilib, rozi qilganing ham yaxshi. Ha. Endi bu arzimagan pul. Mayli. O'zimni kam ko'rsimga ishlatarman. O'zing qo'ymading, qo'ymading. Ha. Duo qilib qo'yamiz, xo'pmi? Shunaq qiling. Nazokat, bu uyi gaplashib ko'raman deding. Nimadir dedimi, Eri? Hali ham shu xayolda yuribsizmi? Yo, endi o'zing aytganingga bir so'ray deding. Men ularga aytib qo'yuvdim, bir yaxshi uy bor ekan deb qo'yuvdim. Opa, bu uy sotilmaydi. Voy, nimaga sotilmaydi? Qarzlarni qanaqa qilib to'laysizlar? Bir dunyo qarzinglar bor ekan. Bir gap bo'lar. Voy. Bu oyjonimizdan qolgan uylar. Bu uyni har bir burchagida ularni eslatadi. Shunaqa gaplarni qo'ysang-chi. Endi sotadigan bo'lsanglar, ha, sotib qo'ya qolinglar. Yaxshigina pul bo'ladi. Bir ikisim ishlab olarding sanam, ering ketmasdan. Opa, qanaq qilib, nima deyapsiz? Agar erimga bildirmaganimda bu pulni olib qo'ygan bo'lardim. Bildirmasdim. Voy, qo'ying shunaqa gaplarni. O'tgan safar aytganingizdan beri xayolimdan ketmaydi mana shu gapingiz. Qanaq qilib gapirdingiz? O'ylab gapirdingizmi? Yo, o'ylamay gapirdingizmi? Hech tushunib yeta olmadim shu ishingizga. Hozir endi uyalmasdan yana shu gapni gapiryapsiz, opajon. Voy, senga yaxshi bo'lsin deyapman-ku. A, menga yaxshi bo'lsin desiz, jim yuring. Uy sotilmaydi dedim. Demak, sotilmaydi. Voy, bu bo'pti, qizishma. Endi shu pulni qaytarib berganingga darrov jahl qilmagin. Pulni bu yerga tiqmang, opa.
Men pul haqida gapirmayapman. Uy haqida gapirayapman. Uyimiz haqida. O'zimiz yashab yurgan, mehr qo'ygan uyimiz haqida. Mana buni qaytarib berganingki jahling chiqyapti deb o'ylabman. Agar jahlim chiqqanida, allaqachon olib qo'ygan bo'lardim. Allaqachon olgan bo'lardim. Voy. Shuncha yil kutmasdim. Hmm. Siz meni opamligingiz uchun, jigarligimiz uchun men indirmay yurgandim. Pul opa-ukaning o'rtasida ustun turmaydi. Bizi ota-onamiz o'lib ketdi. Boshqa kimimiz bor? Hmm. Men sizga suyanmasam kimga suyanaman? A? Meni tushunmasangiz, kim tushunadi? Sizdan endi shunaqa gaplarni eshitib tursam, ko'ngliga qattiq botadi-ham deb o'ylamayapsiz. O'tgan safar ham uy sotiladimi? Uy sotiladimi deb shu xayolda ketdingiz. Yana shu xayolda keldingiz. Bo'pti, qiz ushurmagin. Mabodo sotib qolsang, etib qo'y, sotmasang sotma. Voy, tavba, yana gapiradi-ya? Sotmaymiz, opa, sotmaymiz. Xo'p, bo'pti. Voy, bo. Sotmasang sotma. O'zingi buyursin. Ha, shunaqa deng. O'zimga buyursin. O'zingga buyursin. Bo'pti, kayfiyatimni ham tushirding. Nazokat. Tomog'imni ham quritvordingiz, asabiylashtirib. Bo'pti, qani olmay, Alloh akbar. Ketdim. O'tir, o'zim ketaman, kuzatma. Xudoyim, qaysi biriga kuyay, opamga kuyaymi yoki mana bu dildorasiga kuyaymi? Opa, to'xtang. Kuzatmasam yana gapiradilar. Hmm? Kenaye? Labbe. Opangizni kuzatvordingizmi? Ha, kuzatvordim. Pul beribdilarmi? 50 million berdimda og'zlarini ko'pirtirib maqtanib ketdilar. Ha. Xudoga shukr. 50 million berib ketdilar. Qolganini ham sekin-sekin uzarkanlar. Nega sekin-sekin uzadi? Tezroq usinlar. Nima shuncha yil kutdingiz axir? Xuddi puli ko'p odamdek siz ham xo'p deb qo'yib berishingizni qarang. Ishqilib, bu pullarni olganingizni to'g'ri biladilarmi? Aytdingizmi? Yo'q, aytmadim. Voy. Nega aytishim kerak? U mening pulim. Bu pullarimga tog'ayizni nima aloqasi bor? Voy. Siz o'zgarib qopsizmi? Sizni qo'lingizga bir pul tushmasin ekan-a. O'zi bilgandim sizni shunaqaligingizni. Birinchi kelganimda yo'q ko'rib bilganman sizni shunaqaligingizni. Tog'am qancha ishlayaptilar, pul topyaptilar. Hammasini sizlar uchun qilganlar-ku. To'g'ri. Dildoraxon ko'p narsaga qiziqmang yaxshisi. Tez qarib ketib qolasiz. Undan ko'ra kelajagingiz haqida bolalaringizni o'ylang. Ularning kelajagini o'ylang. Tog'ingiz bilan pul masalasini o'zimiz kelishib olamiz. Xo'p. Men bu pullarni Saidamir to'yiga yig'ayapman. Chunki bu usi rahmatli Saidamirga vasiyat qilib tashab ketganlar. Bu oilamizni puli. Qana qilib to'y qilasiz? O'g'lingizni o'zlari pul topmaydilarmi? Meni pulimga ham, hayotimga ham xo'jayinchilik qilmang. Tushundingizmi? Umuman ishingiz bo'lmasin. Nimaga ishim bo'lmas ekan? Shuncha pul olasiz, tog'im bilmaydilarmi? Bilmaydilar. Tog'imdan yashirib ish qilishga o'tayapsizmi? Ha, kerak bo'lsa yashirib ish qilaman. Aralashmang yaxshisi. Tushunarlimi? Voy. Shunda qo'yib qo'ymaymanmi? Xayriyat, bizga ham vaqt ajratadigan kuningiz bor ekan. Ha, shunaqa. Toza havoda ozgina yuraylik degandim-da. Axir senga shifokor ko'proq yurib turing degan ekan-u. To'g'ri. Yurish sog'lik uchun foydali. Qarang-a. Aha. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Qodirxon aka bilan ko'rishdingizmi? Ha, ko'rishdim. Yaxshi.
Sen bana işlerimi oylama. Hammasi joyida. Sen ko'proq o'zingni o'ylagin. Sog'liging haqida, farzandimiz haqida o'ylagin. Xo'p. Anu manzilga bordingizmi? Ha, bordim. Nima bo'ldi? Hech kim chiqmadi. U yerda ham anchadan beri hech kim yashamas ekan. Qo'shnilari ham boshqa manzil berdi. Mayli, tushkunlikka tushmayin. Ha. Endi o'sha manzilga ham borib ko'rasiz. Topamiz baribir, Adham aka. Xavotir olmang. Qancha qiyinchilik bo'lsa, birga yengib o'tamiz. Bu qiyinchiliklarning ortida hali ko'p yaxshiliklar bor. Lekin o'zim ham topishni juda ham xohlayapman. Bugun kayfiyatim boshqacha edi. Chunki bugun oyijonimni ko'raman deb o'ylagandim. Lekin unaqa bo'lmadi. Asosiysi shu xohishingiz borligidan, umid borligidan xursandman. Oldin qidirishga harakat qilmasdingiz. Umuman qiziqmasdingiz. Qarang, hammasi yaxshilikka bo'lyapti. Sekin-sekin vaziyat yaxshi tomonga o'zgaryapti. Hali Ezoza tug'ilgunicha buvijonisini ham topamiz. Topamiz, topamiz. Xudo xolisa. Ko'chani boshida bitta kiyim do'kon bor. Hozir o'sha yerga boramiz. Yangi ochilgan. Rostdanmi? Farzandimizga kiyimlar ko'ramiz. Va'da bergandim u. Keyin uyga. Yo'q. Pul yashirish qanaqa bo'lishini hozir ko'rsatib qo'yaman. Ko'taring tog'a. Alo. Assalomu alaykum tog'a. Va alaykum assalom. Bezovta qilib qo'ymadimmi? Ha, gapiravur. Nima gap? Yoshimsiz. Ha, rahmat. Ketib qoldingizmi tog'a? Ha, ishlar bilan ko'chaga chiqqandim. Nima gap? Tinchlikmi? Tinchlik. 2 daqiqa vaqtingiz bormi? Gaplasha olasizmi? Xo'p, nima gap? Gapir. Anu, Nazokat kenayim. Opasidan 50 million pul obdilar. Sizni xabaringiz bormi? Nima? 50 million. So'rasam? Yo'q, aytmadim. Bu pullarni to'yga yig'yapman deb aytdi. Dildor. Men Nazokatni opasidan pulni olganini bilaman. Opasiga pulni qaytarib ber deb aytganman. Opasiga qaytib bermadimi? Bilmayman. Manimcha bermadilar shekilli. To'yga olib qo'ydim deyaptilar-yu. Tushundim. Boshqa bu mavzuga sen bilan qaytmaylik. Xo'p, uzr. Tuba. To'g'rimi, o'zgarib qoptilarmi? Bu ilon? To'g'ri, men o'zgartirib qo'ygan. Iflos. Alo. Alo, eshitaman. Bobur, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi, aka? Ha, tinchlik. Otaxon o'zlariga kelgandi. Ha. O'shanga agar vaqting bo'lsa, kelasanmi deb telefon qilayotgandim. Iloji bo'lsa, tezroq kelsang yaxshi bo'lardi. Chunki bilasan-ku, vaziyat o'zgarib turibdi. Yaxshi, yaxshi aka. Boraman.
İlacı bulsa tezroq kesin yaxşıroq bo'lardi. Chunki ko'ryapsan-ku, vaziyat tez-tez o'zgarib turibdi. Yaxshi aka, boraman. Qancha vaqtda kelasan? Endi yo'lga 1 soat ketib qoladi. 1 soatda boraman, aka, bo'ladimi? Xo'p, unda bo'pti, ukam. Shu yerda bo'laman. Xo'p, aka. Shohruh? Hozir Bobur keladi. Agar xohlasang, gaplashib ol. Baribir Boburni manzilini qidirib, qiynalgandan ko'ra shu yerda gaplashib, hal qilganing yaxshi. Nimaga kelyapti o'zi? Bilmadim, boya telefon qilib qoldi. Odixonning yoniga borishim kerak deb qoldi. Dadamni oldida nima qiladi u? Shu savol meni ham qiziqtiryapti. Bu Boburni nimadir rejasi bor shekilli. Men senga aytgandim-ku ayyor deb. Ko'ryapsanmi? Yana kelyapti kasalxonaga. U rejasini oxirigacha yetkazmoqchi xolos. Chunki zahar berdi. Qotaxonga hech narsa bo'lmadi. Qo'lidan hech nima kelmadi. Endi yana nimadir boshlamoqchi shekilli. Yaxshi, kelsin. U bilan o'zim gaplashaman. Qaytib bu yerga yaqlasha olmaydigan qilib qo'yaman. Shunaqa qilsang yaxshi bo'lardi. Unaqa odamlardan hamma narsani kutsa bo'ladi. Bu Bobur juda ham piqini yorgan odam. Ehtiyot bo'lish kerak. Chunki ishga yangi kelgan paytlari meni Otaxonga yomon ko'rsatgan. O'zing bilasan, Otaxon oldida shuncha yildan beri ishlab kelaman. Bolalik paytlarim ham deyarli Otaxonni yonida o'tdi. Shu paytgacha Otaxon nima ish bo'lsa faqat menga buyurardilar. Lekin Bobur kelgandan keyin Otaxonning menga bo'lgan ishonchi so'ndi. Umuman ishlarni buyurmay qo'ydi. Ko'ryapsanmi? U ish rejasini o'sha paytdan beri boshlagan. Otaxonning yonida yurdi har doim. Keyin esa kimoshdi savdosida otni berib yubordi. Sotqinlik qildi. Mana undan keyin Otaxonni zaharladi. Chunki ketganimdan keyin hech kim mendan gumon qilmaydi deb o'yladi. Ko'ryapsanmi qanaqa puxta reja tuzgan? Iflos, Bobur. O'sha zaharni o'ziga ichiraman. Sen hozir bu yerda janjal ko'tarib, muammoni ko'paytirma. Undan ko'ra shunaqangi gaplashki. U bilan keyin ko'chada hamma muammoni hal qilib ol. Faqat ehtiyot bo'l. U sendan ham foydalanishi mumkin. Keyin ana u Jafar bor-ku. Qaysan olifdami? O'sha. O'shani ham iloji boricha kasalxonaga yaqinlashtirmaslik kerak. Otaxona tepasida o'zing tur. Yoki men turishim kerak. Ikkalamizdan boshqa ishonchli odam yo'q bu yerda, Shohruh. Ha, to'g'ri aytasiz. Bu Jafar bilan Bobur deganlari pul uchun hamma narsaga tayyor. Sizni esa yaxshi bilaman. Hammasi uchun rahmat. Bobur kelsa,
O'zim u bilan gaplashib olaman. Yaxshi. Men dadam oldiga chiqib tushay. Mayli. Eh, ahmoq. To'g'ri. Abduvohid biz bergan manzil bo'yicha odam jo'natibdi. Keyin o'zi ham boribdi. Xullas. To'g'ri. Rejamiz ish berdi. Biz Abduvohidni tushirdik. Yaxshi. Qorabayir. Qoshmotani oldidam? Ha, o'sha yerda. Abduvohid endi bu Qorabayirni topish uchun yanada qattiqroq harakat qiladi. Chunki Qorabayir unga juda ham zarur. Lekin biz endi bunaqa ayyorlik qila olmaymiz. Bizga bu ish yarashmaydi. Faqat Qorabayirni ehtiyot qilib tur. Iloj bo'lsa yana boshqa joyga ko'chir. Tushunarli, tog'a. Chunki Abduvohid Qoshmatan joyini ham biladi. O'zim ham shuni o'ylagandim, tog'a. Chunki Abduvohid ham avvallari u yerga juda ko'p borgan. Musobaqagacha shunaqa amallab turinglar endi, tog'a. Musobaqadan keyin Abduvohidga bu Qorabayir keragi bo'lmay qoladi. Tog'a. Musobaqani o'zimiz otxonada o'tkazishmoqchi ekanmi, xabaringiz bormi? Shunaqa gaplar yuribdi. Endi bizga farqi yo'q. Qayerda o'tkazsa, o'tkazaverishsin. Endi o'zimiz otxona bo'lsa, undan ham yaxshi. O'zini erkinroq his qiladi Qorabayir. Bo'lmasa, tog'a, men Hoshim otani oldiga boring, vaziyatga qarang. Kechki payt yangi joyga boraman. Mayli, bugun ham bor, xo'pmi? Xo'p. Bo'pti. Shoh, yaxshimisan? Nega keldin bu yerga? Otaxon o'zlariga ketdilar. Tillaga telefon qilib, seni so'rayapti dedilar. O'shanga keldim. Nima? San meni ahmoq qilyapsanmi? Yo ustimdan kulyapsanmi? Qanaqasiga dadam o'ziga keladi? 15 kundan beri komada yotibdilar u. Yo nima? Shunaqa desam, oldilariga bemalol kiraman deb o'ylayapsanmi? Nimalar deyapsan? Esing joydami o'zi seni, shoh? Gapirayotgan gaplaringni o'zing tushunyapsanmi? Sancha. San tushunyapsanmi? Shuncha qilgan ishingni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Endi bir chetda tomosha qilib turibsanmi? Nima qilibman? Gapir. Hali ham o'sha otni Qodirxonakaga berib yuborganimni aytyapsanmi? Men otni haqiqiy egasiga berganman.
Men ot haqida gapirmayapman. Men otam haqida gapiryapman. Bu zaharni sen bergansan. Yosh bola bo'lmagan shoh. Qanaqasiga men otaxonga zahar berishim mumkin? O'ylab ko'r. Men ularni oldi yurmasam, allaqachon ketgan bo'lsam. Ketgansan, ha? Hech kim gumon qilmasligi uchun ham ketgansan. Shoh, bo'ldi xil. Qo'y asabim buzmagin meni. Shuncha ishdan keyin jim qarab turishim kerakmi? To'g'ri, hozir qo'limda isbotim yo'q. Lekin isbotim bo'lsin. O'sha zahar bilan o'zingni o'ldiraman. Mayli. Xohlaganingcha isbot top. Bilganingni qil. Lekin kasalxonada bunaqa janjal ko'tarma. Bu yerda sen otingdan boshqa bemorlar ham yotibdi. Agar men bilan nimadir haqida gaplashmoqchi bo'lsang, tilakindan raqamimni so'rab ol. Beradi senga. Telefon qil. Xohlagan joyingda, xohlagan vaqtingda ko'rishib olamiz. Lekin bu yerda menga bunaqa qilib sakramagin. Sen meni yaxshi bilmaysan. Tushundingmi? Ha, keyin bu yerdan ketganimni ham o'sha akendan so'rab olgin. Nimaga ketganimni? Assalomu alaykum dadasi. Qayerda yuribsan? İşte edim. Bunaqa paytda uyda bo'lishing kerak edi. Bilaman. Yo, ishxonada edim. Abduvohidning hisobchisi kepti. Biroz talashib qoldik. Shunga qop ketdim. Men senga nima degan edim? Umuman ular bilan gaplashma deganman. Qanaqa qilib gaplashmayman? Nega o'zingcha o'z boshimcha bo'lib ketyapsan? Ha? Dadasi, qanaqa qilib? Haydavor degandim ularni. Umuman aralashma. Ha, erkek kishi-ku, qana qilib haydayman? Kim bo'lsa ham. Bo'ldi. Ishingni yig'ishtirasan. Voy. Kerak emas menga bunaqa ortiqcha muammo. Dadasi, yo'q, unaqa demang. Axir, anu qizni yangi loyihasini olib qo'yganman. Uni bitirib berishim kerak. Kerak emas hech qanaqa loyiha. Dadasi, iltimos, unaqa qilmang. Ayt, ishlamayman degan. Bo'ldi, yig'ishtir. Yo'q, iltimos. İltimos, anu. Bo'ldi, uyga kir. Ko'ramiz, bu qiznikini to'g'rilab ber, boshqa umuman ishga bormaysan. Uyda to'g'rilab berib o'rarsan. Indamagan sari. Bo'ldi, uyga kir. Bolalarga ham qaramayapsan. Ish yetmay turdi. Ha, Bobur. Ye? Tillaka. Siz qanaqa odamsiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Otaxon o'zlariga kelmabdi-yu. Senga kim aytdi? Ana, Shohruh aytyapti. Ha, Shohruh degan. Kelib, shu Shohruhning gapiga ishonasanmi? Shohruh hozir ancha tushkunlikka tushib qolgan. Nima deyotganini ham bilmayapti. Orada 2-3 marta otaxon o'zlariga keldi. Shohruhning xabari yo'q edi. Agar hozir men Shohruhga aytadigan bo'lsam, ko'ryapsan, otaxon yana komaga tushib qolyapti. Ahvoli bundan-da battar og'irlashib ketishi mumkin, tushunyapsanmi? Nimaga unda o'zidan-o'zi menga jahl qilib tashlayapti? Men aybim bo'lmasa, hamma narsada meni aybdor qilyapti. Bitta san emas. Hamma aybdor qilyapti.
Menga ham har kuni gapiradi. Jonimga tegib ketdi. Zo'rg'a o'zimni bosib turibman. Ertalab ham shuni orqasidan janjallashib qoldim. Siz zahar bergansiz, sizni qulingiz bor deb ayblayapti. Shuning uchun ham bu yerga chiqib oldim. Hozir u bolani asablari joyida emas. Nima deyotganini ham bilmayapti. Sen uni gaplariga e'tibor qilma. Undan ko'ra indamay qo'ya qol. Xo'p deb qo'ya qol bo'ldi. Gapirib qoladi. Yo'q, u bola oshirvaryapti. Men u bilan alohida gaplashib olaman. Xo'p dedim, o'zingni bos dedim. Tushuntirdim. Tushunmadi. Tushunishni xohlamayapti. Endi u bilan ko'chada gaplashib olaman. Bobir. Nima qilasan shunaqa muammolar orttirib? Otaxonni o'g'li bo'lsa kerak emas. Ertaga otaxon o'zlariga kelgandan keyin seni xafa bo'lib yuradi. Shuning uchun bunaqa paytda o'zingni bos. Jahl kelganda aqlni ketishi yaxshi emas ekan. Ha, mayli. Senga akali maslahatim. U bolani ham to'g'ri tushun. Uni o'rniga o'zingni qo'yib ko'r. Bunaqa vaziyatda nima qilgan bo'larding? Shohruh ham o'zi uchun to'g'ri ish qilyapti. Tushunarli. Ha, mayli. Xabarlashamiz unda, Tillaka. Yaxshi. Kirmay qo'ya qoldim unda. Hozir yana ana Shohruh noto'g'ri tushunib qolmasin. Unda men senga telefon qilaman. Vaziyatni aytib turaman. Sen bu yoqdan xavotir olma. Shohruhni sen o'ylama. Hech narsa bo'lmaydi. Xo'p. Mayli, ke ko'rishamiz. O'zingiz ehtiyot bo'ling. Bo'pti, mayli. Salomat bo'ling. Ana endi bir-biringni go'shini yeysanlar. Endi Abduvohidni ham o'yindan chiqarsak bo'ldi. Marra saniki bo'ladi. Shohruh, yaxshimisan? Boburni o'zingiz chaqirgan ekansiz-ku. Dadam o'zlarga kelganmishlar. Shunaqa deb chaqirtirgan ekansiz. Iye, senga kim aytdi bu gaplarni? Man, shunaqa deb chaqirishim mumkinmi? Axir Boburni avval nima ish qilganlarini aytdim-ku senga. Shuncha ishdan keyin yana o'sha Boburga telefon qilamanmi? Ozgina o'ylab ko'r. Yo'q. Senga aytganmidim, Bobur nayyor deb, ishonmagin deb. Lekin quloq solmaysan. Agar men bo'lmasam, bu bola seni ham aldab ketadi. Bu otaxon aldadi-yu. Bu judayam ustas farang firibgarlardan. Negunda menga otaxon o'ziga keldi deb aytdi. Shunaqa qilib oldilarga kirmoqchida ahmoq. Nega tushunmaysan? Oldiga kiradi, keyin ishini qiladi, ketadi. Nahotki shu narsalarga aqling yetmayapti, Shohruh. To'g'ri. Buyog'ini o'ylamayman.
Akam. Nimani maslahat qilmoqchi bo'lsang, nimani gaplashmoqchi bo'lsang, men bilan gaplash. Umuman bunaqa insonlarning gapiga quloq solmagan. Bular odam bo'lmaydiganlardan. Bularning maqsadi faqat pul. Ko'ryapsan-ku, hatto ikkalamizni ham o'rtamizni buzmoqchi. Otaxon bilan o'rtamizni buzilishiga ham mana shu Bobur sababchi. Shunaqa fitnalar qildi, muammolar qildi. Oxirda hammasini buzib ketdi. Keyin esa otaxonni saqlab qola olmadim. Himoyayim qila olmadim. Shuning uchun vijdonim qiynalyapti, tushunyapsanmi? Agar men o'zim o'shanda otaxonning oldida turganimda bu iflos o'sha zaharni bermagan bo'lardi. Lekin men tura olmadim, Shohruh. Ko'ryapsanmi qanaqa puxta reja qilganini? Uni raqami sizda bor ekani? Bilmadim. Agar o'chirib yubormagan bo'lsam turgan bo'lish kerak. Nima qilasan? Raqamini berasiz. Men u bilan ko'chada gaplashib olaman. Mayli. O'zing bilasan. Telefoningga SMS qilib tashab qo'yaman. Faqat o'sha gap. Uni gaplariga umuman ishonma. Yaxshi. Usmon aka, kechagi iltimosni o'ylab ko'rdingizmi? Qaysi iltimos? Anu otni topish haqidagidek. Anu Abduvaqt akaning singlisi aytdi-ku. So'g'diyona. Men senga aytdim-ku, bu ishga aralashmayman deb. Nimaga? Yaxshi pul beramiz deyapti-ku. Usmon aka uyib olardik. Uni ustiga yomon ishmas ekan. Nima qipti, otini olib kelasiz, bo'ldi. Muammomi shu? Ha, muammo. Sen qanaqa otligini bilmaysan. Kimnikiligidan ham xabaring yo'q. Nima qilasan bilmagan narsangga aralashib. A Jamila aytdi-ku, akamniki deb. Abduvaqt Nimayevichki-ku? O'sha Abduvich emas-da bu. Qodirxon akaning oti bu. A, hozir otxona ham Qodirxon akaniki bo'lgan-ku hozir. Nima bo'lib topga bersiz? Yo'q, nima siz shunaqasiz, tayyor pul beraman desam olmaysiz. Mana shu g'ururligingiz orqasidan ham shunaqa qiynalib yuribmiz. Bo'ldi, qigini. Nima? Senga o'shalarning harom puli kerakmi? Harom emas u. Singlisi aytyapti-ku, singlisi yaxshi qiz. Ey. Singlisi ham gapiraveradi. Ikki marta ko'rishib qo'yib, yaxshi qizlamagin. Balki o'sha narsani yomonligini singlisini o'zi ham bilmayotgandir. Sen qayerdan bilasan? Siz ham bo'pti deb rozi bo'lsangiz bo'lardi. Rozi bo'lmayman. Harom pul deyapman senga. Eshityapsanmi? Baqirmang. O'zingizcha obro'yingiz bor sizni. Ko'p pulimiz bo'lardi-da, qiynalmasdik. Gap pulni ko'pligida emas. Gap uni barakasida. Bilaman, barakasida. O'sha barakali bo'lib kelarmidi deyman-da. So'g'diyona, bo'ldi qilgan. Qanaqasiga noto'g'ri pul barakali bo'ladi? O'zi hozir otxonada ishlayotganimdan afsus qilyapman. Yo, o'zi sana deb bo'lgan hammasi, yalmoqiz. Voy, nimayman deb bo'larkan? Ha, sen aytdingmi? Ha, men aytdim.
Nima men aytsam kiraverasizmi? O'zingizga ham miyez bor-ku, kirmasiz bo'lardi-ku. Shu oilamni deb kirdim-da. Shtursin pul qilay deb. Tirichiligimiz o'tib tursin dedim. U fermaga men yaxshi niyat bilan kirgandim. Ko'rdingiz, Usmon aka, yaxshi niyat uchun kirgansiz. Bo'ldi, qil suqdiyona. Ketdik. Abdulhamid to'liqli tezroq. Lekin yana bitta o'ylab ko'ring. Yo dedim. O'ylamasiz o'ylamay undi. Dildora. Signal chaldim. Eshitmadingmi? Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr, eshitmay qopman. Eshikni ochsalaring kamayib qolasanlar. Xayolim ketib qopti, uzr. Tinchlikmi? Tinchlik. Qo'g'allik ko'rinmaydi. Kenem qalla. Kelin qani? Oshxonada. Ovqat qilishyapti shekilli. O'tirmasdan chiqib qarash. Qarashadigan holda emasman hozir. Ha? Yana biror joying og'riyaptimi? Kasalmisan? Sani sog' joying bormi o'zi? Qachondir mazam qochdi deganmanmi sizga? Hey, sekinroq gapir. Menga ovozingni ko'tarma. Gapirayotgan gapingizni qarang. Tovba. Anu kenayim? Opasidan 50 million pul olganmish. Tog'amni xabarlari yo'q deb o'ylab telefon qilsam, menga baqirib urishib berdilar. Nima shunaqalar, tog'am? Ana Nazokatxon pulni olganini tog'amga bildirmagan. O'ziga yig'armish. Shuni aytsam, gap eshitib oldi. Senga ani kuni ham aytdim. Nima qilasan aralashib? Koshki foydasi bo'lsa. Shunaqa narsalar bo'lsa, men chidolmayman. Siz hech qachon shunaqa qilib meni tarafimga olmaysiz, bilasizmi shuni? Ko'ryapsizmi? Kelganimizdan beri tog'im faqat xotinini deydi. Chunki nazokatga noyim shunga loyiq. Nima? Loyiq. Nima demoqchisiz? Men noloyiqmanmi shunda? Ha. Oldinsan. Shunga yarasha bo'l. Nima qildim men sizga? Nima qildim? Mana hoziram. Qilayotgan muomalangni qara. Erga ham shunaqa muomala qildim. Yaxshi bo'pti. Siz ham shunga loyiqsiz chunki. Ey, bo'ldi qil. O'chir ovozingni. O'zi. Tog'amdan sen bekorga gap eshitmagansan. Xursandmisiz? Xursand bo'lgan. Tog'am yuraklari keng. Sani ming'ir-ming'irlaringga e'tibor bermanglar. Bo'lmasa bu uydan allaqachon haydalib ketgan bo'larding. O'zi shunda ham ketamiz. Siz pulni berib yubormaganingizda biz ham allaqachon chiqib ketgan bo'lardik. Pullarni sevgilingizga berib yuborib, menga maynavozchilik qilmang. O'chir ovozingni. Men pulni kimga berishni o'zim bilaman. Pulni men topyapman. Ichida mening ham oyligim bor. Arzimagan pulni qo'shib qo'yib, shuni ham gapiryapsan menni? Gapiraman-da. O'zi shunga aytishar ekan-da. Imorat qursang, ayol kishi bir dona mix qoqsa, bu imoratni men qurganman deb o'rar ekan. Imoratga bo'lganda indamasdim. Sen meni tushunmas ekansan deb baribir. Xullas. Ertagiga pul toping, biz ham chiqib ketamiz. Qayerdan topasiz, o'zingiz bilasiz. Pul yo'q. Ye. Oling. Sevgilingizdan.
Bir haftada qilib beraman dedi-ku. Yo'q bo'lib ketdi. Sevgilisi ham yuzsiz, o'ziga o'xshagan. Birinchidan, u meni sevgilim emas. Ikkinchidan, ko'ryapmiz. U yuzsiz emas. Uchinchidan, unga pulni bermasligini men aytganman. Tushundingmi? Kimga nech pul berishi, nima qilishi o'zim hal qilaman. Sen, hadi meni ishlarim yaralashib, ko'zimga tik qarab, uydagi barakani ketqizmagan. Hamma narsaga men aybdor. Anu kun tog'im ham xuddi shunaqa gap gapirganlar. Tog'am bilib gapiradi. Yo'q e. Hech qachon noto'g'ri gapirmaganlar. Bo'pti, hamma yaxshi. Bitta men yomon. Jonimga tegdi. Bir kun yo'q bo'laman, qutulasiz. Oldin ishlab yurgan odamlari uncha yaxshi odamlar emas edi. Juda ko'p muammo olib kelishdi. Pulni berasizmi, bermaysizmi, menga umuman qizig'i yo'q. Qizig'i bo'lmasa, nima aralashyapsiz? Muammoingiz menga kerak emas deysiz? Hamma meni noto'g'ri tushunyapti. Nega? Hamma meni ayblayapti. Bilmayman. Sen xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin menda sen xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.